alloh taoloning bandalarga bergan ulug' ne'matlardan biri tinchlik ne'matidir qaysi bir yurtda tinchlik xotirjamlik ne'mati bo'lar ekan u joyda osoyishtalik hukm suradi u joyda ilm ma'rifat rivojlanadi u joyda taraqqiyot bo'ladi yurtimizda bo'layotgan bunyodkorlik ishlarining asl negizida ham tinchlik xotirjamlik ne'mati yotadi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning muborak hadislariga e'tibor beradigan bo'lsak ikki ne'mat borki insonlarning ko'pchiligi undan benasibdir u tinchlik xotirjamlik sehatu salomatlik dedilar ko'pchilikka berilmaydigan ne'mat tinchlik osoyishtalik sizu bizdan mujassam ekan mana shu ne'matni qadriga yetishligimiz bu ne'matni shukronasida bo'lishlik har birimizni vazifamiz burchimiz hisoblanadi dunyo manzarasiga nazar soladigan bo'lsak tinchlik xotirjamligi yo'qolgan mamlakat notinch yurtlarda urushlar qon to'kilishlari yosh bolalarni bevaqt hayotdan ko'zi miyasganligi bu achinarli holat mana shu holatlarni ko'rib biz ko'p ko'p shukurlarni qilishligimiz shukurlarni keltirishligimiz lozim zero har bir berilgan ne'matni shukrini ado qilinsa u ne'mat yanada ziyoda bo'lishligini ta'kidlab alloh taolo qur'oni karimda agar shukur qilsalaringiz ne'matimni yanada ziyoda qilurman deb marhamat qiladi allohga shukurlar bo'lsinki mamlakatimizni bugungi erishgan yutuqlari hammasi tinchligimiz xotirjamligimiz evaziga alloh alloh taolo yurtimizni turli xil va ofatlardan o'zi hibzi himoyada saqlasin tinchligimizni bundan da ziyoda aylasin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh